Shuning uchun ham stress hozirgi kunda juda ham ko'p uchrayib turgan narsalardan bittasi hisoblanadi. Insonlar orasida juda ham ko'payib ketdi. Hammada stress, hammada muammo. Deyarli hozirgi zamonda men o'ylayman 90% dan oshiq insonda stress bor. Stress birdaniga bo'lishi mumkin yoki yillar davomida yig'ilib kelib bo'lishi mumkin. Qattiq stress holatlari. Ya'ni asabiylashib semiradigan odamlar haqida eshitganmisiz? Ana shu kortizolning hisobiga. Kunlik mayda stresslar chiqarish uchun birinchi o'rinda mayda stresslardan ko'p narsa kelib chiqadi. Mayda stresslar kelib chiqib turib insonda o'sha nevroz kasalligi boshlanib qoladi. Bugun biz insoniyatda aramizda eng ko'p uchrayib turgan narsalardan bittasi stress haqida gaplashdik. Stress holatlari nima oqibatlarga olib kelishi mumkin? Stressdan chiqib ketish uchun nimalar qilish kerak? Stress o'ta tushkun holatga, qattiq aynaqangi stressga tushib qolgan insonlar birinchi o'rinda nimalarga e'tibor berish kerak, nimalar qilish kerakligi haqida gaplashib o'tdik. Video davomida agar kimga shu mavzular qiziq bo'ladigan bo'lsa, marhamat ko'rishlaring mumkin. Videoni oxirigacha ko'ring, like bosing, foydali ma'lumotlar uchun albatta obuna bo'lib qo'ying. Stress o'zi nima? Stress endi bu organizmda tashqi ruhiy va jismoniy bosimga javob reaksiyasi hisoblanadi. Ya'ni hammada har xil bo'ladi bu reaksiya. Insonda stressga tushmasligi uni xarakteri bilan ham bog'liq bo'ladi, misol uchun. Shuning uchun ham stress hozirgi kunda juda ham ko'p uchrayib turgan narsalardan bittasi hisoblanadi. Insonlar orasida juda ham ko'payib ketdi. Hammada stress, hammada muammo, hayot tezlashib ketdi, muammo ko'payib ketdi. Insonlarda istak xohishlarimiz ko'payib ketdi. Istak xohishlarimizni katta qo'yapmiz, baland qilib, ularga erisha olmasak, o'z-o'zidan stress bo'ladi. Ularga erishish uchun ancha stresslar boshqa o'tishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham deyarli hozirgi zamonda men o'ylayman 90% dan oshiq insonda stress bor. Oddiy misol biz o'zimizga boshqa kasallik bilan kelishadi, misol uchun. Misol deylik, bel og'riq, sudrujniy holat, boshqa va hokazo kasalliklar bilan kelishadi. Stress, asab yoki stress bilan emas, lekin biz nevropatolog sifatida avvaliga bemor bilan suhbat jarayonida asablaringiz qanaqa deb so'rab qo'yamiz. 10 tadan bitta yoki ikkita odam yo yaxshi asablarim joyida deb aytadi. Qolgan 7 ta, 8 ta bemor asab tomon bo'lgan, asab ketgan degan javobni berishadi bizga. Shuning uchun ham juda ham ko'p narsa bu stressdan kelib chiqadi. Bu qanday holatlarda paydo bo'ladi asosan? Stress birdaniga bo'lishi mumkin yoki yillar davomida yig'ilib kelib bo'lishi mumkin. Qattiq stress holatlari. Ya'ni birdaniga bo'lishi o'ta katta hayotimizdagi muammoga duch kelsak, ya'ni kimnidir yo'qotish musibat yoki qanaqadir katta mablag'ga tushib qolish yoki qanaqadir oilaviy kelishmovchilik yoki ishda qanaqadir bankrot bo'lish yoki boshqa degan narsalar, bular birdaniga bo'lib keladigan stress hisoblanadi insonda yoki yillar davomida yig'ilib kelib oxirgi nuqtasiga kelib qoldi deydi, haligi bir tomchi suvga o'sha toshadi degan holatga kelib qoladi. Ya'ni hayotda doim muammodan iborat. Ishi asabiy ish, oilada kelishmovchiliklar degandek yoki oila qanaqadir muammo, borib insonda bu qaytib bo'lmas aynaqangi ruhiy o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Shunda surunkali stress belgilariga misollar keltiramiz. Uni belgilari yo'q. Stressda endi biz stressga nimalar kiradi? Masalan, tushkunlik holati bemorda yoki agressiv holat yoki apatiya deymiz, ya'ni g'ayratsizlik, tushkunlik yoki urushqoqlik, bular hammasi stressning ko'rinishlari hisoblanadi. Va alohida bir surunkali yoki nima birdaniga kelib chiqqan qattiq stress, bular bir-biridan ajralib turadigan holatlar qiyin masala bu narsa. Stress bu oxiri odamni o'ldiruvchimi? Xo'p. Qani shu savolingizga bevosita emas, bilvosita deb javob berishim mumkin. Bevosita degani biz bilasiz, haligi o'zi shu narsani amalga oshiradi. Bilvosita nimadir orqali amalga oshirishi. Bilvosita o'limga olib kelmaydi, lekin bilvosita olib kelishi mumkin. Nimaga? Chunki juda ham ko'p kasallar stress hisobiga kelib chiqadi insoniyatda. Oddiy bitta misol keltiraman men. O't tufagida tosh stressdan kelib chiqadi desam ishonasizmi? 99% odamga shu savolni bering-da, bu narsa ovqatlanish tartibini buzishdan deydi. Lekin stressdan ham kelib chiqishi mumkin. Yoki bo'lmasam stress shuni kelib chiqishiga bitta turtkilardan bittasi bo'lishi mumkin. Oddiy misol, mana achchig'ingiz chiqqanda, qattiq asabiylashganda qo'lingiz mush bo'lib ketadi. Beixtiyor, to'g'rimi? Nimaga? Chunki muskullar tonusi oshadi o'sha yerda. Bu holatda o't tufagida ham muskullarimiz tonus oshishi mumkin. Tonus oshgandan keyin o't tufagida o'tni oqib ketish yo'llari torayadi. Shunday hisobiga o't yaxshi oshqozon ichak sistemasiga chiqib ketishi, ya'ni buziladi. Buzilgan hisobiga o'z-o'zidan yerda o't qopida dimlanib qoladi o't tufagiga. O't suyuqlikda dimlanib qolgandan keyin o'z-o'zidan yerda cho'kindilari tushib turib o't tufagida tosh hosil bo'lishi mumkin. Yoki oshqozon diyara kasalliklari ko'pincha stressdan kelib chiqadi. Yoki masalan sahr kasalligi. O'zi qattiq qo'rqib ketish yoki o'ta qattiq stressga tushish hisobiga insonda sahr kasalligini orttirib olishi mumkin. Bular hammasi keyinchalik insonda juda yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin.
Ya'ni stressni o'zi o'ldirmayapti, lekin stress mana shularga olib kelib turib insonni nima qilishi yoki qattiq stressni hisobiga qon bosimi ko'tarilib ketishi mumkin. Ayrim inson yosh katta insonlar yoki qon bosimi ko'tarilish hisobiga o'z-o'zidan infarkt yoki insult holati kelib chiqishi mumkin. U narsa keyinchalik o'limga olib kelishi mumkin. Stress paytida adrenalin va kortizol gormonlarida qanaqa o'zgarishlar bo'ladi? Kortizol oshadi. Kortizol stress gormoni deyiladi. O'z-o'zidan stress hisobiga kortizol gormoni miqdori oshib ketadi. Kortizol miqdori oshib ketgandan keyin o'z-o'zidan model almashinuviga ham ta'sir qilishi mumkin. Asabiylashib semiradigan odamlar haqida eshitganmisiz? Ana shu kortizolning hisobiga. Mana ko'pchilik asabiylashsa ozib ketadi, cho'qib chiqib ketadi, stress boshqasi. Ayrim holatlarda bu semirishga olib kelishi mumkin. Ya'ni kortizol miqdori o'ta yuqorilib ketgan hisobiga yerda model almashinuvi buzilib, teri ostida yog' to'qmasi hosil bo'lishi ham mumkin. Yoki masalan, adrenalin, noradrenalin bularning miqdori ko'payib ketishi hisobiga o'z-o'zidan nima taxikardiya, mana давление ko'tarilib ketishi bilan hammasi shuni hisobiga. Yoki masalan, ko'pchilik asabiylashsa ochiqaydi. Misol uchun narsaga uradi asabiylashganida misol uchun yoki ishtahasi bo'g'ilib qoladi. Bular hammasi gormonal fonning o'zgarishining hisobiga kelib chiqadi asosan. Stress natijasida chiqadigan eng ko'p kasalliklar. Xafa-qon kasalligi, oshqozon, gastrit yoki yara kasalliklari, surunkali bosh miya ishemiyasi yoki bosh miyada qon aylanishi surunkali buzilishi, mana stenokardiya, yurak sohasidan chiqadigan bo'lsa, asosan ko'proq shular. Stressi bor insonlarga undan chiqish uchun, qutulish uchun qanaqa maslahatlar berasiz? Endi biz doktorimiz tibbiy jihatdan olib aytadigan bo'lsak, avvalo birinchi o'rinda stressdan chiqib ketish uchun, to'g'rimi? Tushmaslik uchun emas, chiqib ketish uchun. Stressdan chiqib ketish uchun avvalo birinchi o'rinda mutaxassisga murojaat qilish kerak. Ya'ni nevrologlarga, mutaxassis yoki psixologlarga murojaat qilish kerak. Inson o'zi ko'pchilik stressdan o'zim chiqib ketaman degan tushuncha bo'ladi. Mayli, chiqib ketsa yana ham yaxshi, lekin bu stress keyinchalik insonda qanaqadir surunkalik, ya'ni kasalliklarga olib kelib qo'ymasligi uchun albatta bu kerakli sedativ, tinchlantiruvchi preparatlar kerak bo'lsa kerak bo'ladi. Inson vaqtinchalik bo'lsa ham o'zi uchun ertadan keyin shu narsa qanaqadir yomon kasallik orttirib olmasligi uchun murojaat qilish kerak mutaxassisga. Kerakli o'sha antidepressantlar, mana neuroliptiklar, mana trankvilizatorlar, sedativ preparatlardan kerakli dozada bemorning holatiga qarab turib mutaxassis yozib bersa, o'shani ma'lum bir muddat davomida ichib yursa, aynan o'sha muammoga duch kelib stressda yurgan paytida shu dorilar yordamida nisbatan haligi o'zini misol stressga chuqur kirib ketmasa, keyinchalik har qanday muammo yaxshi bo'ladi. Har qanday muammo o'tib ketadi, har qanday yara tuzaladi. Har qanday vaqt davo deydi-ku ko'p narsaga. Har qanday musibat o'tib ketadi, lekin o'sha o'tib ketgungacha yoki o'sha yara tuzalgungacha bo'lgan muddatda insonda surunkali boshqa qanaqadir kasalliklar yoki o'sha imенно asabiy nevroz deymiz bu narsani biz, nevroz kasalligini orttirib olmaslik kerak. Bu bir insonni qiynashi mumkin. Shuning uchun ham bu holatda albatta mutaxassisga, nevropatologga yoki psixologga uchragan holatda inson o'zi uchun harakat qilish kerak o'sha holatlarda chiqib ketish. Ham tezroq chiqib ketadi o'zi uchun yaxshi, ham qanaqadir qo'shimcha kasalliklarni orttirib olmaydi. Kunlik mayda stresslar chiqarish uchun birinchi o'rinda dorisiz. Eng avvalo biz nima? Dorisiz holatda stress chiqarishimiz uchun biz eng yaxshi davo oilamizda ota-ona, misol uchun suhbatlashib o'tirish, oila a'zosi, misol ayolimiz yoki xo'jayinimiz bilan ayol kishi bo'lsa suhbatlashish yoki farzandlarimiz misol uchun ularda o'ynash boshqa qilish orqali misol uchun ko'p narsani unutamiz biz. Undan tashqari endi keraklik, ya'ni o'zi yaxshi ko'rib yeydigan mahsulotdan ko'chadan olib kelib bo'lsa ham yeyish kerak, ovqatlanish kerak. O'sha narsani, misol nima narsa xursand qiladi? Nima narsa unuttiradi ko'p narsani? Yoki masalan uyda qanaqadir hobbi bo'ladi inson. Har qanday insonning hobbi bo'ladi. Kimdir misol uchun sport hobbi, kimdir kitob o'qish, kimdir qanaqadir boshqa narsa, ya'ni hobbi bo'ladi insonda. O'sha hobbisini har kun bajarish kerak. Keyin yana bitta narsaki, inson har kuni ertalab uyg'ongandan keyin o'ziga maqsad qo'yadi. Bugun bunaqa ishlarni qilaman deb rejasini qilib oladi inson. Iloji boricha, endi to'g'ri, misol uchun boshqa tomondan olib qaraydigan bo'lsak, katta maqsadlarni qo'yish kerak oldiga deydi insonlar. Misol uchun motivatorlar yoki aynan boshqa nimalar. Katta narsalar oldinga qo'ysang yoki baland narsaga harakat qilsang, sal masalan undan pastroqqa erishasan deydi. To'g'ri bu gaplar ham, lekin men o'ylaymanki, tibbiy jihatdan, stressga ko'p tushmaslik uchun, boshqa holat bo'lmasligi uchun o'sha oldimizga ertalabda turib qo'yib turgan ish rejalarimizda imkoniyatimizni hisobga olgan holatda ish qilishimiz kerak.
biz imkoniyatimizni hisobga olmagan narsalarni ham bugun qilaman degan narsalarni qilib yuboramizda, u narsalarga yo vaqt yetmay qoladi yoki o'sha narsani qila olmay qolamiz. O'z-o'zidan o'sha aytgan narsamiz bo'lmaydigan bo'lsa, bizda stress ham ko'payib boraveradi. Vaqtida uxlash. Yaxshi ko'rgan mashg'ulot bilan shug'ullanish, yaxshi ko'rgan narsa allanaqangi egiz kelgan narsani yeyish, vaqtida uxlash, yaxshi ko'rgan insonlaringiz, gaplashib o'tirsangiz, mazza qiladigan insonlaringiz bilan ko'rishish kerak, misol uchun yoki masalan uyda bo'lsa yoki tashqarida bo'lsa ham. Mana erkaklarda oshna og'aynilar bilan ko'rishamiz, tashqariga chiqqanda iloji boricha shu unutib orqaga tashlab shu narsani mayda-mayda stresslardan ko'p narsa kelib chiqadi. Mayda stresslar kelib chiqib turib insonda o'sha nevroz kasalligi boshlanib qoladi. Boshlanishiga bu allaqangi asabiy holat deyiladi. Ya'ni nevroz kasalligi deyiladi misol uchun. Borib bu narsada o'ziga inson e'tibor bermasa, shu narsadan chiqib ketishga harakat qilmasa, shuni chiqib ketish chorasini ko'rmaydigan bo'lsa, bu oxiri xarakterga aylanib qoladi. Xarakter davolab bo'lmaydi. Kasallik davolasa bo'ladi, lekin xarakter davolab bo'lmaydi. Inson asabiy bo'lib qoladi. Arzimagan narsaga, hali bitta gap oshsa ham gap yetmaydi deydi-ku. Arzimagan narsaga yaqinlarni xafa qilib qo'yib, baqir-chaqir qilib yuborib yoki yig'i kelib yoki driski tezda birpasda tushkunlikka tushib qolish, ana shunaqangi ta'sirchanlik, arzimagan narsa. Ayollarda ko'p yig'ilib olish, arzimagan narsalarga. Bular hammasi ertadan keyin o'sha borib xarakterga aylanib qoladi. Keyin hech qaysi mutaxassis hech qaysini davolay olmasligi mumkin. Nimaga? Chunki bir-biri sizga hamroh bo'ladi xarakter. Shuning uchun ham bu holatdan tezroq chiqib ketishga, ya'ni o'zingizni oldingi holatga qayta olishga inson harakat qilish kerak. Stress juda ko'p yomon omillarga olib keladigan narsa.